Uyimizda shunday sukunat bor ediki, hatto nafasim o'zimga eshitilardi. Odatda bolalarimning qiy-chuvi, erimning yo'tali, qaynonamning gudranishi bilan to'lib toshib turadigan bu katta hovli endi huvillab qolgandi. Erim Rossiyada. Ancha bo'ldi. Har kuni telefonlashib gaplashib turamiz, har kuni bir xil gap. Ishlaring yaxshimi? O'zingni ehtiyot qil. Bolalar yaxshimi? U bilan ham uzoqlashib ketgandekmiz go'yo. Sog'inch deganlari avvaliga olovga o'xshab yuragingni kuydirar ekan. Keyin asta-sekin sovuq kulga aylanib qolar ekan. Bolalarimni qaynonam olib Toshkentga, opasinikiga to'yga ketganlariga ham bir hafta bo'ldi. Qaynotangiz yolg'iz qolmasin, kelin, siz qoling. Bir haftada qaytamiz, degandilar. Shunday qilib men va qaynotam bu katta huvillagan hovlida yolg'iz qoldik. Qaynotam odamovi kamgap inson. Bolasi uzoqda, xotiniyu nevaralari mehmonda, u kishi uchun ham oson emasligini bilardim. Ko'pincha ayvonda eski karavotda xayol surib o'tiradilar. Men o'z ishim bilan doim ovoraman, sigir sog'aman, ovqat qilaman, uylarni yig'ishtiraman. Biz deyarli gaplashmasdik. Faqat zarurat yuzasidan, ota, choy ichasizmi, kelin, tuz bormi? Faqat shunga o'xshash so'zlar edi. Oradagi sukunat ba'zan menga og'ir yuk bo'lib tuyulardi. Kechqurunlari bu sukunat yanada avjiga chiqardi. Hovliga tun cho'kib, chiroqlar yoqilganda, men o'z xonamda, u kishi o'z xonasida qamalib o'tirardik. Ba'zan u kishini u yoqdan bu yoqqa yurgani eshitilardi. Men esa derazadan osmonga, yulduzlarga qarab o'tirardim. Xayolimda erim. U hozir nima qilayotgan ekan? Sovqotmayaptimikan? Meni o'ylarmikan? Ammo bu o'ylar ham endi avvalgidek yuragimni junbushga keltirmasdi. Xuddi eski, yod bo'lib ketgan she'rni takrorlayotgandek edim. Bir kuni kechqurun yomg'ir quya boshladi. Bahor yomg'iri. Uyimiz tomiga urilayotgan tomchilar sukunatni biroz bo'lsa-da buzardi. Bir kuni elektr o'chib qoldi. Butun hovlini zimziyo qorong'ulik bosdi. Telefonimning chirog'ini yoqib, sham izlay boshladim. Oshxonadan bir dona sham topib, yoqdim va qaynotamning xonasiga mo'raladim. U kishi deraza oldida tashqariga tikilib o'tirgan ekanlar. Ota, chiroq o'chdi. Sham olib keldim, dedim. U kishi sekin qaradi. Sham yorug'ida yuzlaridagi ajinlar yanada chuqurlashib bortib ko'rindi. Uning ko'zlarida chuqur bir charchoq, alam bor edi. Ha, kelin, rahmat. Shu yerga qo'ya qoling, dedilar past ovozda. Shamni stol ustiga qo'ydim. Xonadan chiqib ketmoqchi edim, lekin u kishining ovozi to'xtatdi. O'tiring, kelin. Bir ozim zerikdim. Bu taklifni kutmagandim. Ikkilanib eshik oldidagi kursiga o'tirdim. O'rtada sham alangasi bizni bir-birimizdan ajratib turardi. Uzoq jim qoldik. Yomg'irning shovullashidan boshqa ovoz yo'q edi. Bolam bilan gaplashdingizmi? Nihoyat so'radilar. Ha, kecha gaplashdim. Yaxshi yuribdikan, dedim odatdagidek. Yana sukunat. Keyin u kishi kutilmaganda chuqur xo'rsindilar. Bu xo'rsiniqda sog'inch mujassam edi. Pul topaman deb yoshligini xazon qilyapti bolam. Na bola chaqasining oldida, na ota-onasini. Hayotni mazasi qayoqda qoldi o'zi? Bu so'zlar yuragimga o'qdek qadaldi. Chunki bu mening ham har kunlik o'ylarim edi. Erimning topgan puli ro'zg'orga, imoratga ketardi. Ammo bizning o'tayotgan umrimizchi? Mening ayollik baxtim, uning yoshligichi? Hali hammasi yaxshi bo'lib ketadi, ota, dedim bazo'r. U kishi menga qaradilar. Bu safar nigohlari boshqacha edi. Bu qaynotaning keliniga qarashi emasdi. Bu bir erkakning dardini tushungan ayolga qarashi edi. Sizga ham qiyin, bilaman, qizim, dedilar. Yolg'izlik odamni yeydi. Shunda tomog'imga bir nima tiqildi. Ko'zlarimdan yosh qalqidi. Yig'lab yubormaslik uchun labimni qattiq tishladim. Men bu uyda bir xizmatkor, bir kelin edim. Hech kim mendan senga ham qiyinmi deb so'ramasdi. Hamma meni kuchli deb o'ylardi. Ammo men charchagandim. Bilmadim, deya pichirladim. Shu payt u kishi o'rnidan turib yonimga keldilar. Men seskanib tushdim. U kishi qo'lini yelkamga qo'ydi. Men o'shanda dadamni mehribon qo'llarini esladim. O'zimni tutib tura olmadim, yig'lab yubordim. Uzoq vaqt davomida unutilgan barcha dardlarim, sog'inchlarim, yolg'izligim ko'z yoshlarimga qo'shilib oqardi. U kishi hech narsa demadi. Faqat qo'li bilan yelkamni ushlab tasalli bergandek bo'ldi. Sham alangasi tebranar, ikkimizning devordagi soyalarimiz bir-biriga qo'shilib ketardi. Qancha vaqt shunday o'tirganimizni bilmayman. Yomg'ir tindi. Sham ham erib deyarli tugab qolgandi. Men ko'z yoshlarimni artdim. Kechiring, ota, dedim xijolat bo'lib. Xijolat bo'lmang, dedilar osha mayin. Ammo bu gal titroq ovozda. U kishi qo'lini yelkamdan olmadi. Aksincha, barmoqlari bilan sochimni sekin siladi. Yuragim dukillab ketdi. Bu nima? Bu qanday holat? Aqlim "Tur, xonangga kir, bu gunoh" deb bong urardi. Ammo tanam, ruhim qimirlashni istamasdi. Men shu mehrga, shu e'tiborga shunchalik tashna edimki, bu iliqlikdan voz kechgim kelmadi. U egilib yuzimga qaradi. Ko'zlarimiz to'qnashdi. Uning ko'zlarida endi nafaqat charchoq, balki bir iltijo, bir olov porlardi. Bu qarashdan butun vujudim muzlab ketdi. Qaynotam, erimning otasi. Bu fikr miyamda charx urardi. Ammo hozir u qaynotam emas, balki meni tushunadigan, dardimga sherik bo'lgan yagona inson edi. U sekin yuzimga yaqinlashdi. Men ko'zlarimni yumib oldim. Lablaridan aroqning hidi anqidi. Demak, yolg'izlikdan ichgan ekanlar. U meni o'pdi. Bu o'pishda na ehtiros, na shiddat bor edi. Bu ikki yolg'iz, yaralangan qalbning bir-biriga taskin berishga urinishi edi. Bu gunohkor, ammo shunchalik zarur bo'lgan bir taskin edi. Men qarshilik qilmadim. O'sha lahzada men na erimning xotini, na bu xonadonning kelini edim. Men shunchaki yolg'iz, mehrga zor bir ayol edim. Tong otdi. Chiroq yonib turgandi. Tunda qachon yonib, qachon o'chirganimizni eslay olmadim. O'rnimdan turib, yuzimni yuvdim. Hovliga chiqqanimda qaynotam allaqachon turib, ayvonda choy ichib o'tirardi. Unga ko'zim tushishi bilan kechagi voqea yodimga tushib, butun tanamga titroq kirdi. Uyat, qo'rquv, gunohkorlik hissi butun vujudimni qamrab oldi. U kishiga qaray olmadim. Salom berdim u oshxonaga kirib ketdim. Nonushta tayyorladim, lekin o'zimning tomog'imdan hech nima o'tmadi. Dasturxon yozib, choynakni olib chiqqanimda u kishi bilan yana yuzma-yuz bo'ldik. Uning nigohida ham xijolat bor edi. Biz hech narsa demadik, hech narsa bo'lmagandek nonushta qildik. Ammo oramizdagi sukunat endi boshqacha edi. Bu bombosh, sovuq sukunat emasdi. Bu sirlar bilan, aytilmagan so'zlar bilan, gunohning og'ir yuki bilan to'la bir sukunat edi. Biz endi bir-birimizga begona emasmiz. Bizni umrbod bir-birimizga bog'lab turadigan bir sir birlashtirib turardi. Kunlar o'tmoqda. Qaynonam va bolalarim ertaga qaytib kelishadi. Hovli yana shovqinga to'ladi. Erim yana telefon qiladi. Hayot o'z iziga tushib ketgandek bo'ladi. Ammo men bilaman, hech narsa endi avvalgidek bo'lmaydi. Bu hovlining devorlari, bu ayvon, bu xonalar hammasi mening gunohimga guvoh. Men har kuni qaynotamga duch kelaman. Biz bir-birimizga qisqagina qarab qo'yamiz. Uning nigohida men o'zimning aksimni, o'zimning sirimni ko'raman. Va bu katta uyda biz ikkimiz abadiy yolg'izmiz. O'zimiz yaratgan yolg'izlikda. Bu yolg'izlikning nomi yo'q. Ta'rifi.